va blog builderni ichiga, ya'ni holatga qarab har xil amallarni ham bajarsangiz bo'ladi. Misol uchun tekshirib ko'rib state deylik, agar 3 ga teng bo'lsa shunchaki tekstni o'rniga yana qo'shimcha tekst qo'shib yubor deb aytishimiz mumkin. Misol uchun column ichida обязательно return qo'ying, sababi return qilmasangiz bu qaytarmaydi bu widgetni va bu qismga o'tib ketib qolishi mumkin. Demak, bu tekstni va tagida yana deylik ajoyib degan tekstni ko'rsatsam sizga. Const text ajoyib. Mana shunday. 1, 2, 3 qilgan bo'lsam mana ajoyib. Va yana undan keyingisi o'tadigan bo'lsam o'sha birdan tekshiradi. 3 ga teng emasmi? Birdan mana buni ko'rsatadi. Mana. Ko'ryapsizlarmi? Juda ham ajoyib. Endi deylik men misol uchun xohlayman bu ajoyib tekstini bu yerda emas, dialog qilib kichkina ekranchada ko'rsatsin. Uning uchun nima qilishim mumkin? Uning uchun show dialogdan foydalanishim mumkin. Buni o'rniga deylik misol uchun show dialog context build CDX va mana bu yerga return qilish mumkin. Alert dialog content ichiga text va bu yerga ajoyib deb yozish mumkin. Misol uchun ajoyib. Lekin men bu yerga show dialog return qilolmayman, sababi builder mendan widget qaytarishimni so'raydi. Show dialog esa bu widget emas, bu funksiya. O'shaning uchun show dialogni qaytara olmayman. Return'ni olib qo'ysamchi, shunchaki return'ni olib qo'yib, show dialogni ko'rsatsin i pastga o'tib bu tekstni ham ko'rsatsin. Shunday qilsamchi, balkim o'xshar, sinab ko'ramiz. Tak, mana bu yerga const qo'yaman va menga xatolik berdi уже. Buni qaytadan 3 ga tushirsam 0 dan boshlaydi hozir. Mana agar 3 ga kelgan vaqtim 1 2 3. Menga this overlay widget cannot be marked as needing to build because the framework is already in the process of building widgets. Ya'ni bu nima degani? Bu hozir bizlardagi widgetimiz, mana bu buildimiz уже boshqa bir widgetni yaratish bilan ovora. Deylik, mana bu widget bilan yaratish bilan ovora. Biz xohlayapmiz show dialogdagi widgetni ham yana yarat deb aytyapmiz ustiga, tushunyapsizlarmi? Ya'ni hozir frameworkimiz mana buni yaratish bilan ovora, biz yana uni ustiga other dialogni yarat deb aytyapmiz. Ya'ni bir vaqtni o'zida ikkita widgetni yarata olmaydi, tushunyapsizlarmi? Ya'ni mana bu builderimiz bir vaqtni o'zida ikkita widgetni yarata olmaydi. Bu alohida bo'lib qolyapti, bu alohida bo'lib qolyapti, uni ustma ust yarata olmaydi, tushunyapsizlarmi? Boyagi holat qanaqa edi? Misol uchun columnda boyagi holat, biz state'ni 3 ga teng bo'lgan vaqtimiz biz column'ni o'zini return qilayotgandik, tushunyapsizlarmi? Mana bu widget qaytarilmayapti, faqat column'ni o'zi qaytarilayotgandi, bitta widget hisoblanadi, tushunyapsizlarmi? Hozir ham show dialogdagi widget qaytarilyapti, ham mana bu widget qaytarilyapti. O'shaning uchun ikkalasini ustma ust bo'lib qolgani uchun bizaga xatolik beryapti. Buni qanday to'g'irlashimiz mumkin? Qachon biz show dialogni qanday ishlatishimiz mumkin? Show dialogni builderni ichida emas, block builderni ichida emas. Boya aytgandek, block builder shunchaki o'zi hozirgi holatga qarab bor widgetlarni o'zgartirish, ya'ni ustma ust widgetlar emas, bor widgetlarni mana shuni o'zida o'zgartirish. Misol uchun if state deylik 4 ga teng bo'lsa return qilaylik bitta widgetni. Misol uchun endi bitta widget deganda faqatgina text yoki image degani emas, bu widgetni yaratib turib yana bu widgetga o'tib ketib qolmasin demoqchimanda, tushunyapsizlarmi? Kattasiga tushiramiz. Column yaratildi bu yerda, просто ko'rsatilmayapti, tushunyapsizlarmi? Boyagini esa men sizlarga boya aytganimdek, ya'ni show dialogni esa boya aytganimdek block builderni o'rniga bizada block listener bor. Block listener nima qiladi? Bu eshitib turib qo'shimcha funksiyalarni amalga oshiradi. Endi qo'shimcha widgetlarni yaratmaydi u, qo'shimcha funksiyalarni amalga oshiradi. Keliza block listener'dan foydalanamiz. Farqi yo'q, block listener'ni qayerga o'rashingiz, block builder'ni o'ziga o'rasangiz ham bo'ladi, column'ga o'rasangiz ham bo'ladi. Lekin misol uchun block builder'ni block listener bilan o'raymiz. Va bu yerda ham aytib o'tishimiz kerak bo'ladi, bu block listener nimaga bog'langan? Ya'ni qaysi anuda qubitni, ikki blokni eshitish kerak bu. Albatta counter qubit hisoblanadi va buni ham ma'lumoti yoki holati int hisoblanadi. Boyagi tekshiruvni esa mana shu yerga qo'yishim mumkin.
Endi bu alohida bo'ldi. Tushunyapsizlar? Mana block builder alohida. Bu widgetlarni yaratadi. Yoki o'zgartiradi yoki yasaydi. Listener esa kerakli funksiyalarni eshitadi va shunga qarab kerakli narsalarni amalga oshiradi. Mana endi sinab ko'rsak bo'ladi. 3. Ajoyib. Ko'ryapsizlarmi? Hech qanaqa hozir xatolik bergani yo'q. Juda ham yaxshi. Qo'shimcha narsa qilsak bo'ladi. Misol uchun agar 5 bo'lgan vaqtda boshqa sahifaga o'tsin. Misol uchun mana yerdan presentationni bitta sahifa yaratishimiz mumkin. Screens papkasini yaratib olamiz birinchi. Keyin misol uchun other screen nuqta dart import material stateless the other screen. Maybe scaffold body abar shunga abarni o'zini qo'yib qo'yamiz. Body esa centerga center child text shunchaki other screen deb yozib qo'yamiz. Other screen mana shunday va bu yerda ham qaraysizlar. Endi bu ham bir boshqa widget deb olaylik. Buni ham bu ham widgetku, to'g'rimi? Mana widget qaytaradi. Agar bu yerda if state teng 5 biz aytamiz return material page route. Oy, bizga navigate qilishimiz kerak. Navigator nuqta off context nuqta push qilamiz shunchaki va route yuborishimiz kerak. Material page route buildga qaysi sahifaligini aytishimiz kerak. Other screen mana bunday. Hozir bizada yana xatolik ko'rsatyapti, sababi navigator push bu metodi widget qaytarmaydi hozir. Bu istagan narsasini qaytarishi mumkin. Push future turdagi istagan narsasini qaytarishi mumkin, lekin hozirgi holatimizda widget qaytarmaydi. Shuning uchun return olib qo'yamiz bu yerdan va men boshqa sahifaga o'tib ketib qolaman. Mana shu yerda shunchaki navigatorni ishlatgan holda boshqa sahifaga o'taman va sinab ko'ramiz buni ham. 4 5 boshqa sahifaga o'tdi, lekin e'tibor bergan bo'lsangiz xatolik bilan o'tdi. Mana bu yerda xatolik bilan o'tdi. Nima uchun xatolik bilan o'tdi? Sababi bu yerda ham xuddi shu narsa amalga oshirilyapti. Ya'ni men bu yerda hech qanaqa return narsa qila olmayman, sababi xatolik beryapti. Sababi bu narsa menga widget qaytarmaydi, chunki men shunchaki boshqa bir sahifaga o'tyapman. Aynan mana shu sahifani ustiga, boyagi sahifani ustiga mana bu widgetni qurib qo'yib qo'ya olmaydilar, tushunyapsizlarmi? Bu boshqa bir ekran hisoblanadi. Demak, men return qilmayapman. Demak, buni yaratib bo'lgandan keyin bu yana boshqa bir frameworkni, boshqa bir widgetni yaratishga o'tadi. Bu ekranni yaratyapti. Bu to'xtamadi, keyingi qismga o'tdi va mana bu widgetni yaratishni boshladi. Va yana o'sha xatolikni berdi. Ya'ni bironta widgetni yaratayotgan vaqtda ikkinchi widgetni ustiga qo'yib qo'yapsiz deb menga xatolik beryapti. Ya'ni boshqa bir widgetni yaratishga harakat qilyapsiz deb menga xatolik beryapti. O'shaning uchun, ya'ni push qilayotgan vaqtimiz, ya'ni boshqa sahifaga o'tayotgan vaqtimiz ham bu amallarni buildni ichida emas, ya'ni block builderni ichida emas, ya'ni listenerni ichida amalga oshirishimiz kerak bo'ladi. Tushunyapsizlar? Block listener mana shu uchun kerak bo'ladi, block builder esa mana shu holatlar uchun kerak bo'ladi. Ya'ni block listener bironta funksiyalarni ishlatishda kerak bo'ladi, deylik, block builder qanaqadir widgetlarni qurish uchun kerak bo'ladi. Show dialog pushlar esa bularni hammasi metod hisoblanadi, ya'ni funksiya hisoblanadi. Menimcha block listener bilan block builderni farqini yaxshi tushunganlaringiz degan umiddaman. Qaytadan ishga tushiramiz va buni to'g'ri ishlatganiga ishonch hosil qilib olishimiz kerak bo'ladi. Demak, 3 bo'lganda mana menga show dialogda alert ko'rsatyapti, ya'ni kerakli sahifani ko'rsatyapti, widgetni. 5 ga o'tgan vaqtda mana boshqa sahifaga o'tyapti va menda oy, xatolik yuz berdimi yoki bu oldingi xatolikmi? Bu hozirgi xato berdi. Bu hero ya'ni animatsiya tufayli. Bunga e'tibor bermasangiz ham bo'laveradi. Buni to'g'rilash qiyin emas. Так, mana hero animatsiyasi animated. Bu narsa juda ham katta muammo emas. Muhimi, mana bu yerda boyagi xatoyimiz ketdi. Ya'ni hammasi to'g'ri ishlayapti. Tushunyapsizmi? Demak, ana endi block listener uchundek, block builder uchundek, endi block consumer uchun. Boya aytganimdek, block consumer block listener bilan block builderni o'z joyiga olgan bo'ladi. Masalan, hozir kodimiz juda ham ko'payib ketib qoldi, to'g'rimi? Block consumer esa
Black Consumer orqali esa mana shu narsani biz soddalashtirishimiz mumkin bo'ladi. Demak, mana bu yerda men Block Builder'ni olib qo'yaman. Va bu yerga Block Listener o'rniga Block Consumer deb yozamanda. Block Consumer mana ko'rayotgan bo'lsangiz, ham Builder bor, ham Listener bor. Va men boyagi Builder'ni mana bu yerga qo'yib qo'yaman. Va hammasi bitta Block Consumer'ning ichida mavjud bo'ladi. Ikkalasini ham ishlatmoqchi bo'lsangiz, block consumerdan foydalaning. Bittasini ishlatmoqchi bo'lsangiz, block consumerdan foydalanmang, sababi bu yerga ham listener ham builderni kiritish majburiy, required. Sizga faqat builder kerak bo'lsa, block builderdan foydalaning, faqat listener kerak bo'lgan bo'lsa, block listenerdan foydalaning. Agar ikkalasi kerak bo'lgan bo'lsa, unda block consumerdan foydalansangiz bo'ladi. Mana hozir tekshirib ko'ramiz. Bu avvaldagidek bir xil ishlaydi, faqat sal kamroq kod yozilgan bo'ladi. Judayam yaxshi. Yana o'sha hero animatsiyasi. Muhimi hammasi biz kutganimizdek ishlayapti. Judayam yaxshi. Menimcha Qubit haqida block consumer, block listener, block builder qanday qilib bularni ishlatish, qanday qilib bir qubitlarni e'lon qilishimiz mumkin. Bularni hammasini tushunib oldilaringiz degan umiddaman. Bu yerda ham qanday qilib funksiya yaratib, bu funksiyalarda holatlar bilan qanday ishlashimiz mumkinligini ham bilib oldingiz degan umiddaman. Bu yerda juda ham ko'p amallarni amalga oshirsak bo'ladi albatta, lekin hozir kelingizda sizlarga endi biz shunchaki ma'lumot turidagi holat bilan emas, haqiqiy holat bilan ishlaymiz. Ya'ni, deylik, biz internetdan ma'lumot olyapmiz. Internetdan ma'lumot olayotgan vaqtimiz holatlar har xil holatlar bo'lishi mumkin. Masalan, ma'lumotni kutish, ya'ni buni nima aylanib turish kerak, to'g'rimi? Yoki xatolik yuz berib qoldi, yoki shunga o'xshagan narsa bo'lib qoldi. Qanday qilib bu holatlarni aniqlab olish mumkin? Buni aniqlashimiz uchun esa biz mana shu aynan control state faylidan foydalangan holda va bu yerda int turdagi ma'lumotlar bilan ishlamaymiz, ya'ni yoki int turdagi holat bilan ishlamaymiz. Biz o'zimiz yaratgan holatlar bilan ishlaymiz. Mana shu narsani sizlarga hozir ko'rsatib beraman.